Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Osiyo Kubogiga 2023 Qatar Falastin bilan o'yinda irodali g'alaba erishib, chorak finalga yo'llanma oldi. Osiyo Kubogining chorak final davrasida Qatar Falastinni mag'lub etib, chorak finalga chiqdi. Al-Bayt stadionidagi bahsda Falastin hisobni ochgan bo'lsa-da, mezbonlar Al-Haydosning gol evaziga tanaffusga durang natija bilan chiqib ketishdi. 49-daqiqada esa Afif penaltidan kiritilgan gol evaziga jamoasiga irodali g'alabani keltirdi. 2-1. Shu tariqa Qatar, Avstraliya, Tojikiston, Iordaniyadan keyin chorak finalga yo'llanma olgan 4-chi jamoaga aylandi. Mezbonlar keyingi bosqichda O'zbekiston Tailand o'yini g'olibiga qarshi maydonga tushadi. Gollarga boy o'tgan o'yinda Al-Hilol Inter Miami'ni mag'lub qildi. O'rtoqlik turnirida Al-Hilol Inter Miami'ni 4-3 hisobida taslim qildi. Dastlab Mitrovich va Alhamdon oradagi farqni 2-taga oshirib qo'ydi. Shundan so'ng Suarez hisobni qisqartirgan bo'lsa, Mishael yana gol urdi. 54-daqiqada Messi penaltini aniq amalga oshirdi. Oradan ko'p o'tmay Ruiz imkoniyatlarni tenglashtirdi. 88-daqiqada esa Malcolm g'alaba golini urib ketdi. Shu tariqa Rioliklar Inter Miami ustidan zafar quchdi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Suarez ishlashda davom etamiz. Inter Miami'ning Uruguaylik hujumchisi Luis Suarez o'zining yangi jamoasidagi ilk golini urgandan so'ng ijtimoiy tarmoqda post chop etdi. Suarez Al-Hilol bilan o'rtoqlik uchrashuvida gol urdi. Biz ishlashda davom etamiz deya yozdi Suarez ijtimoiy tarmog'ida. Eslatib o'tamiz, Suarez 2024-yilning yanvarida Inter Miami'ga o'tgan edi. Futbolchining klub bilan shartnomasi 2024-yilning dekabrigacha amal qiladi. PSG Asensio'ning kelajagi bo'yicha qaror qabul qildi. PSG vingeri Marco Asensio qishki transferlar onasida jamoani tark etmaydi. Mishmishlarga ko'ra, ispaniyalik futbolchiga Leverkusenning Bayern'a jiddiy qiziqish bildirmoqda. Insider Fabrizio Romano'ning so'zlariga ko'ra, PSG Asensio yanvar oyidagi transfer davri tugamasdan ketmasligiga to'liq ishonmoqda. Klub futbolchi bilan xayrlashmoqchi emas. Marco Asensio o'tgan yozda Real'dan erkin agent sifatida PSG safiga qo'shilgan edi. 28 yoshli futbolchi ushbu mavsumda parijliklar safida 12 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Emil Rashfordning hayot tarzidan xavotirda. Manchester United hujumchisi Marcus Rashford yana muammoga duch keldi. Eslatib o'tamiz, 26 yoshli futbolchi yaqinda tungi klublardan birida ko'zga tashlangandi. Angliya Kubogi idorasi Newportga qarshi o'yinda forward kasalligi tufayli maydonga tushmadi. Manchester United murabbiylar shtabi Rashfordning xatti-harakatidan jiddiy xavotirda. Bu mavsumda uning maydondagi muvaffaqiyatsizliklariga angliyaliklarning turmush tarzi sabab bo'lgan deb hisoblanmoqda, deya xabar beradi Talk Sport. O'yinchiga yaqin manbalar shuningdek u o'zini to'liq yo'q qilish rejimida ekanligini ta'kidlashadi va bu asosan atrof muhitdan kelib chiqadigan salbiy ta'sir bilan bog'liq. Marcus Rashford ushbu mavsumda 26 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol va 6 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Manchester United hujumchisi Saudiyaga yo'l olmaydi. Manchester United hujumchisi Antonio'ning agenti Pedroso Mujosa faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettirishi mumkinligi haqidagi ma'lumotlar haqida gapirdi. Biz Manchester United'dan uning yanvar yoki yozgi transferlar onasida ketishi mumkinligi haqida hech qanday xabar olmadik. Antoni bor e'tiborini Manchester uchun qo'lidan kelgan barcha ishni qilishga va o'z faoliyatini yaxshilashga qaratgan, deya Pedro Soning ijtimoiy tarmoqdagi so'zlardan iqtibos keltirgan jurnalist Fabrizio Romano. Arteta'ning Barcelona qiziqishiga munosabati ma'lum bo'ldi.
Arsenal bosh murabbiy Mikel Arteta Barcelona jamoasini boshqarishi mumkinligi haqida xabar tarqalgan edi. Kataloniyaliklar ispaniyalik mutaxassisni hozirgi murabbiy Xavi Hernandezni o'rnini egallashga nomzodlar ro'yxatiga kiritgan. Sky Sport nashrining xabar berishicha, Mikel Arteta Arsenaldagi ishini davom ettirishni ma'qul ko'rgan va Kataloniyaga bormaydi. Arteta o'rta miyona jamoaga aylanib qolgan Arsenalni bir necha mavsum ichida yetakchilar qatoriga qaytardi. Uning qo'l ostida kanoniklar bir bor Angliya Kubogiga, ikki marta mamlakat Super Kubogida zafar quchdi. O'tgan mavsum Londonliklar chempionatda 2-chi o'rinda yakunlab, kumush medal bilan taqdirlandi. Oltin butsa uchun kurashda kim yetakchilik qilmoqda? Yanvar oyi yakuniga kelib, oltin butsa sovrin uchun kurashda Harry Kane yetakchilik qilmoqda. Bavariya futbolchisi Bundesliga doirasida 23 ta gol urdi. Uning ikki asosiy ta'qibchisi bor: Kylian Mbappe va Lautaro Martinez. Ularning hisobida 19 tadan gol mavjud. Holland esa jarohat tufayli orqada qolib ketdi. Norvegiyalik futbolchi hisobida hozircha APL doirasida 14 ta gol mavjud. Kane faoliyati davomida hali oltin butsa sovrinini qo'lga kiritmadi. Ma'lumot o'rnida ushbu sovrin milliy chempionat doirasida bir mavsum davomida eng ko'p gol urgan futbolchiga topshiriladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.